kun xabari. Milliy gvardiya, Xorazm viloyati bo'yicha boshqarmasi harbiy xizmatchilari hamda qo'riqlash boshqarmasi xodimlari ishtirokida payshanba profilaktika kuni doirasida diniy ekstremizm va terrorizmga qarshi kurash mavzusida davra suhbati o'tkazildi. Tadbirda Urganch shahar bosh imom xatibi o'rinbosari Otajonov Xoshimjon qatnashib, yig'ilganlarga diniy ekstremizm, terrorizm tushunchasi va ularning din niqobi ostida qilayotgan vayronkor g'oyalarining va uning salbiy oqibatlari to'g'risida uzakildi. Shuningdek, tadbir davomida harbiy xizmatchi va xodimlarning ruhiy salomatligini muhofaza qilish, ruhiyatida va kunlik xizmat davomida uchrashi mumkin bo'lgan stress, depressiya va tushkunlik muammolarini o'rganish va bartaraf qilish maqsadida boshqarma psixologlari hamda Urganch Davlat Universiteti Pedagogiya va Psixologiya fakulteti katta o'qituvchisi Yakubo Shahnoza bilan hamkorlikda psixologik metodikalardan foydalangan holda ma'ruza hamda psixologik treninglar o'tkazildi. Ma'ruzachilar tomonidan harbiy xizmatchi va xodimlarni qiziqtirgan savollariga javoblar berildi. Mana bugun Milliy gvardiya Xorazm viloyati bo'yicha boshqarmasi harbiy xizmatchilari hamda qo'riqlash boshqarmasi xodimlari ishtirokida profilaktika kuni doirasida diniy ekstremizmga qarshi kurash barchamizning muqaddas burchimizdir mavzusida davra suhbati o'tkazildi. Tadbirning ikkinchi qismida mutaxassis psixologlar bilan hamkorlikda xodimlar va harbiy xizmatchilarning xizmat faoliyati davomida uchrashi mumkin bo'lgan stress, depressiya holatlari hamda uni oldini olish, xizmat davrida kuzatilishi mumkin bo'lgan ruhiy zo'riqishlar, emotsional bekorlikni ta'minlash borasida trening mashg'ulotlari o'tkazildi. Mazkur trening mashg'ulotlaridan olgan bilimlarni harbiy xizmatchi va xodimlarimiz kelgusi ish faoliyatida qo'llab, xizmat samaradorligini yanada oshiradilar degan umiddamiz. Kun xabari.